Elite bolaslar bilan bugun biz yana o'sha выживания ni boshladik. Mana bugun biz mana shu yerda rivojlanamiz, rivojlanamiz yana. Bolalar, kechagingi haligi videoni qo'yaman deb esimdan chiqibdi. Bugun erta yo ertaga yo bugun qo'yib qo'yaman. Bolalar, meni esimdan chiqib qolyapti bugun. O darslar, ishlar, darslar, ishlar ko'p bo'lib ketyapti, aytlar. Ashuni qo'yish ham esimdan chiqib qolyapti. Aka, ey aka. To'qqizta polosingiz bormi? Yo, 10 ta bor. Bo'pti, to'qqizta bering. 100 ta bor, aytlar. To'qqizta bering. Yo'qda menda palos. Polosdan to'qqizta kerak menga. Uravermi? Qarang, bola, bola, qaranglar. Qanaqa jinnilik bu. Mana ukam uryapman. Mana топор uryapman. O'zimni ham uryapman, qaranglar. O'zimni ham jonim ketyapti, qaranglar. Лопатка ursa-chi, hech jon. Bir ham olmayaptimi? Yarim olyapti. Ta aytlar. Aka, 10 ta polos. Uy, bunaqa yer tushar ekan. Omad qir, omad. Omadga sehrlanibdi. Ey, Aka, sindirma aka. Man aytdim, bektovdim. Ey, sindirma. Aytib qara, mayada suv bor, nimaga aytdimi? Men seni uyingni bekituvdim, bolalar, bular menga ishonmayar ekan. Ey, bering. Hamma narsani qo'ying. Yo'q, oytlar qara, mayada suv bor, maya basseyn, nimaga aytdimi? Basseyn emas. Yo'q, mayoq basseyn edi, aytdilar. Ashti men haligi bekitib qo'ydim blok bilan. Bo'pti. Mayli. Bolalar, asha bugun biz video qisqa qilamiz. Bloklarni bering. Yo'q, bloklar qo'yib qo'ydim. Bugun biz videoni qisqa qilamiz. Nimaga desanglar, chunki biz bugun 2 minutlik, 5 minutlik video olamiz. 5 yo'q, 5 minutlik emas, 7 minutlik video olamiz. Bolalar, ananga like bosasiz. Mardlar, Like sog'laysizlarmi? Like bosasiz deb umid qilaman. O'sha videoga ertaga yo bugun chiqaraman shu videoni. Ey, Bugun chiqarishga harakat qilaman. Ashunga 50 ta like va 10 ta obuna kelsa, ikkinchi qism chiqadi deganman. Ikkinchi qismni erta chiqarib qo'yibman ta, bolalar. Shuning uchun 50 ta like bosasizlar. Bunga 100 ta like yig'sanglar, 100 ta like, 20 ta obuna yig'sanglar, to'xtab turinglar, kimni telefon qiladi. Bolalar, uzr, ayam qilib qoldi. Boshqatdan ketdim. Bolalar, iltimos, mana 100 ta like va 20 ta obunachi yig'inglar. 100 ta like, 20 ta obunachi kelmasa, bo'lmasa men 20 ta 100 ta like kelmasa, 3 qism ham bo'ladi bu videoda. 3, 4gacha bo'ladi-da bular, bolalar. Shu 4 qismgacha bo'ladi. Sizlar 4 qismgacha ko'rasizlar. Bugun ana shu 4 qismini mana hozir sizlar anaqa qilsanglar. Mana u 100 ta like, 20 ta obunachi, 30 ta qilasiz. 30 ta obunachi yig'sanglar, men xullas ash obunachi yig'sanglar yaxshi bo'lardi. Ash yaxshi, biz obunachimizni ham, laykimizni ham ko'paytirishimiz kerak. U bahor kelguncha, bahor kuz kelguncha qanchadir ham 4000 ta layk yig'ish, 4000 ta layk, 3000 ta layk yig'ganman-u. 4000 ta obunachi, 4000 ta layk yig'ishimiz kerak, bolalar. Iltimos, sizlardan shu layklarni bosib tashlanglar, iltimos. Obuna bo'lishni ham unutmanglar. Xo'p, bugun keladi. Ayam telefon qildi hozir. Anaqa internetga pul solib qo'yar ekan. Tug'dashimga esimdan chiqib, men ham bilmabman. Hozir solib qo'yadi, bolalar. Hoppa, bolalar, men yana kirishga harakat qilaman video, выживание boshlashga. To'g'ri, voy. Выживание boshlashga harakat qilaman, bolalar. Undan keyin video boshlayman. Boshlaganimdan keyin Anaqa qilish qilib qo'y, aka. Boshlagandan keyin ashundan keyin unga 4-videoda 400 ta like bo'ladi hali, bolalar. Shuning uchun bunga 100 ta like yig'inglar, bir 100 ta like, 30 ta obunachi yig'sanglar, mana shu kim mana men bilan anaqa, mana men bilan xullas. Men ular kim meni tanisa mana. Mana shu дом lar biz tarafdagi дом dagilar ham ko'radida bizni video. YouTube Minecraft ko'rishadida. Agar kim meni ko'rsa, mana shu yerda yaqinimda bo'lsa, men xohlagan vaqt, xohlagan paytda ulanib o'ynayman. Meni tanishinglar, meni bilsanglar bo'ldi. Bolalar. Biz Ne'matullomiz va Oyatullomiz. Ana shu uch kishi bo'lib ham unanaveramiz mana. Aytganimdek, bo'ldi. Mana shu videoga 100ta layk yig'salar, 100ta layk bilan 20ta obunachi yig'sa, iltimos, 20ta faqat. Bo'lib o'tgan ishlar uchun onam bizni kechirdi. Mana sizlar qo'shiq. Lekin zaiflar Mana qo'shiq yoqyaptimi? Qo'shiq yoqsa bitta layk qo'yasizlar. Nihoyat qalbini keng ochib ketyapti. Endi men bitta gapirmay aka. Ona xohishdi. Onam sizga Ana bolalar. Qanilar? Rostdan ham deyapti. Ha, jim tur. Bolalar qarang. Zo'r qo'shiq. Layk bosib qo'yasizlar. Ana tinchlattiradi. Bolalar bo'ldi, men mana shu yerda tugataman videoni. Mana bitta layk bosasizlar, obuna bo'lib qo'ysanglar, 3 2 chiqdimi bu 3 tur, hali 3 turga ikkita video bor ekan. Mana shu chiqaraman. Xudo xohlasa 5 kunda chiqaraman. 5 kundami chiqaraman? 5 kun emas, 2 kun, 3 kun vaqt chiqaraman. Bolalar bo'pti. Bo'pti, obuna bo'lishni unutmanglar. To'g'rirog'i bir kunda. Bir kunda ham chiqarishim mumkin. Mana shunga obuna bo'lib, tezda kanalimga o'tib obuna bo'lsanglar, shundan keyin men tezda video chiqarishni boshlayman. Tezda video, tezda. Tez kunlarda chiqarib videolar. Video tezda chiqaraman. Chiqarganda yana ko'rib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Xo'p, bolalar, men mana shu layklar ko'p bosish kerak. Men hali endi nechta layk bo'ldim? 31 mingta layk bo'ldim. Obunachim 10k bo'ldi. Laykim 30k bo'ldi. Bolalar, mana shu 30k da, mana shu 30k da 100 ga qilaringlar. Yozgacha mana shu yozgacha aniq qilishimiz kerak. 40k qilishimiz kerak. Obuna bo'lasizlar, layk bosib qo'yasizlar. Tezda bo'ladi. Kommentariyaga obuna. Kommentariya ham yozasizlar. O'yinning nomi Craft. O'yinning nomi Craftsman Gamer. Mana shu kirib mazza qilib sizlar ham o'ynashinglar mumkin. Yo'q. O'yinning nomi Ne'matullo Oyatullo. Aldama, Craftsman Gamer. Craftsman Gamer bu. Esimdan chiqibdi aka. Aslida bu Craftsman Gamer bolalar bo'pti. Bugun biz shu yerda video tugatamiz. Video yoqqan bo'lsa bitta layk bosasizlar. Biz 1 2 3 Ne'matullo va Oyatullo bo'ldik bolalar. 7 8 Layk bosishni unutmanglar. Xo'pda. 15 Layk bosib qo'yasizlar, obuna bo'lasizlar. Kanalimga ham o'tib obuna bo'linglar, xo'p bolalar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Obuna ham bosib qo'yinglar. Obuna bo'linglar. Hayır, bir kichkina.